Doktor, bizde ham pessari yoki kalsiy qo'yiladimi? Narxlari qancha? Homilaga necha haftalikda qo'yish mumkin? Qizim birinchi farzandini 28 haftalikda tug'ib qo'ygan edi. Aytingchi, bu yana takrorlanishi mumkinmi? Buning ustiga homiladorligini bilmay torch infeksiyasiga davolangan. Bu xavfli emasmi? Bolani skriningda sog'lom deyishgan. Bizda ham albatta pessari ham qo'yiladi. Pachadon bo'yni tikish deydi, sirkulyash qo'yish deydi. Bu kabi narsalar ham qilinadi. Narxlarini endi men bilmayman to'g'risi. Bu ko'pincha xususiy klinikalarda qo'yilib, narxlarini o'zlaridan kelib chiqib belgilaydi. Ya'ni pessarini xarid qilish narxi, o'zlarini xizmat narxi mana bularni kelib chiqib belgilaydi. Lekin bizda qo'yiladi bu narsa. Homilaga necha haftada qo'yish mumkin degan joizgilikka bo'lsak, 12-14 haftagacha qo'yiladi. Ba'zi hollarda undan katta muddatlarda 24 haftagacha misol uchun qo'yish mumkin. Sirkulyajni ham, pessarini ham. Endi keyingi qismga keladigan bo'lsak savolingizni 28 haftada tug'ib bo'lganda bu takrorlanishi mumkinmi? Albatta takrorlanishi mumkin. Hech qaysi ayol erta tug'ruqdan yoki homilani tushish xavfidan, homilani erta tushishidan himoyalangan emas. Bu takrorlanishi mumkin. Sizning vazifangiz, bizning vazifamiz va ayolning vazifasi mana shuni takrorlanishini oldini olishdan iborat. Bunga nima sabab? Infeksiya sabab bo'lyaptimi? Pachadon bo'yni yetishmovchiligimi? Gormon yetishmovchiligimi? Buni aniqlab turib davolash kerak va tushib qolmasligini oldini olishimiz kerak. Ya'ni erta tug'ruq bo'lmasligini. Va uchinchi qismi torch infeksiyasiga davolanish to'g'risida keladigan bo'lsak, bu savolingizga qarab turib men aniq javob bera olmayman. Sababi torch infeksiyasida qo'llaniladigan ayrim dori vositalarini homilaga zarari yo'q, ayrim vositalarning zarari bor. Shuning uchun aniq qaysi vositani ichganligini aytmaganim uchun men buni javobini aytolmayman.